Joriy yilning 31-iyul kuni hukumatimiz tomonidan tasdiqlangan qarorga ko'ra, endilikda fuqarolar avtomoto transport vositasini ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnoma hamda ro'yxatdan o'tkazish davlat raqami belgilarini yashash xonadonidan chiqmagan holda olishlari mumkin bo'ladi. Endilikda fuqarolar avtomoto transport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnoma va ro'yxatdan o'tkazish davlat raqami belgilarini yashash xonadonidan chiqmagan holda olishlari mumkin bo'ladi. Qanday qilib deysizmi? Avtomoto transport vositalarini davlat ro'yxatidan o'tkazish va ro'yxatdan o'tkazish davlat raqami belgilarini berish bo'yicha davlat xizmatlari ko'rsatilishi uchun yo'l harakati xavfsizligi xizmatining rasmiy veb-sayti, mobil ilova yoki call markazi orqali murojaat etiladi. Demak, birinchi bosqichda sayyor davlat xizmatlari ko'rsatilishi istagini bildirgan fuqarolar yo'l harakati xavfsizligi xizmatining rasmiy veb-sayti Call markazi mobil ilovasi orqali murojaat qiladi va ushbu xizmatlar fuqarolar xohishiga ko'ra 1, 3 va 5 kunda ko'rsatilishi tanlanadi va belgilangan to'lovlarni amalga oshirgandan so'ng ushbu xizmat ko'rsatiladi. Ikkinchi bosqichda yo'l harakati xavfsizligi xizmati bo'linmalari tomonidan bir ish kuni ichida kelib tushgan murojaat elektron kitobga fuqaroning shaxsiga oid ma'lumotlar, yashash joyi to'g'risidagi ma'lumotlarni kiritadi va axborot tizimi orqali tegishli xizmat ko'rsatuvchi hududga jo'natadi. Veb-sayt va mobil ilovadagi onlayn navbatni kunlik monitoring qilib boradi va hududlar kesimida onlayn olingan ro'yxat bo'yicha sayyor davlat xizmatlari ko'rsatilishiga tayyorgarlik ko'radi. 3-chi bosqichda yo'l harakati xavfsizligi xizmati bo'linmalari murojaat etuvchining tanloviga muvofiq 1, 3 va 5 kunda taqdim etilgan barcha hujjatlarni o'rganib chiqib, kamchiliklar aniqlanmagan taqdirda avtomoto transport vositalari ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnomani chop etadi va biriktirilgan davlat raqam belgisini tayyorlaydi. Tayyor bo'lgan avtomoto transport vositalari ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnoma hamda davlat raqam belgisini vakolatli organ va uning hududiy bo'linmasining mas'ul xodimiga topshiradi. 4-chi bosqichda esa murojaat etuvchining tanloviga muvofiq 1, 3 va 5 kunda mas'ul xodim fuqaroning manziliga yetib boradi. Ro'yxatdan o'tkazilishi lozim bo'lgan avtomoto transport vositasini ko'zdan kechiradi hamda avtotransport vositasining raqam agregatlari va boshqa texnik parametrlarining ro'yxatdan o'tkazish ma'lumotlariga mos kelishini tekshiradi va hujjatlar mos bo'lgan taqdirda guvohnoma va davlat raqam belgisini fuqaroga taqdim qiladi. Eslatib o'tamiz, yuqoridagi belgilangan xizmatlar mazkur qaror bilan 2023 yil 1-dekabrdan boshlab ko'rsatiladi. Hurmatli fuqarolar, Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati sizlarga qulayliklar yaratish maqsadida tasdiqlangan mazkur qaror bilan tez va sifatli sayyor davlat xizmatlarini ko'rsatishdan mamnun ekanligini ma'lum qiladi.